Sizga ham, bizga ham islom muborak. Qalbimiz bahori Qur'on muborak. Allohdan ajr kutib duo qilguchi bayramlar sayyidi Hayit muborak. Hurmatli o'lkadoshlar, ro'za muborak hayiti barchangizga qutlug' bo'lsin. Tutgan ro'zalaringiz, qilgan ibodatlaringiz va duolaringizni Parvardigor bu oy hurmati bilan qabul qilsin. Ilohim, hammamizni qalbimizga mehr, saxovat, ko'zimizdagi porloq nur, dilimizdagi yorug'liklar mujassam bo'lishligini, tanu jonimizga sog'lik, yoru birodarlarimizga amonlik, yashayotgan har kunimizga quvonch, shodlik, xonadonimizga baxt ato etsin. Azizlar va u o'lkadoshlarimiz, tildoshlarimiz, dindoshlarimizki tashqari o'lkalarda hayot kechiradilar, ularga ham hayitlarini qutlug' bo'lsin deymiz. Hayit kunlarini sog'lik bilan, tinchlik bilan, xotirjamlik bilan, osudalik bilan o'tkazing azizlar. Alloh taborak va taolo kelasi ro'za hayit bayramiga barchamizni yetkazsin. Musofir birodarlarimiz, aka-ukalarimizni ham hayit bayrami qutlug' bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.